VAZ 21 07 so'ragan obunachilarimiz uchun 2007 yilda ishlab chiqargan VAZ 21 07 avtomashinasi. 71.000. 71.000 kilometr masofani bosib o'tgan. Mana Volga so'ragan obunachilarimiz uchun 1999 yilda ishlab chiqarilgan Volga avtomashinasi. Mana salon eshik tavshifkalari bog'liq qilinmagan, denonim qilingan. Hop. Barlari ham o'rnatilgan avtomashina. Orqa stop faralarini ko'rib turibsizlar. Balon, sakadiska balonlar qo'yilgan mana. Hop, balon holatlari o'rtacha sostenerda turibdi. Mana Jiguli so'ragan obunachilarimiz uchun VAZ 21 011 avtomashinasi. Mana Jiguli'lardan so'ragan obunachilarimiz uchun VAZ 21 06 avtomashinasi 1990 yilda ishlab chiqarilgan. Mana orqasini ham ochib oldik, propan o'rnatilgan. Mana choq qismlarini ko'rib turibsizlar. VAZ 21 07 so'ragan obunachilarimiz uchun 2007 yilda ishlab chiqarilgan VAZ 21 07 avtomashinasi. Buni sakadiskaga qo'yilgan. Sakadiskami? Anavi kalpoklar qo'yilgan. 07 o'zini motorlari kamchiligi yo'q hech qanday. O'zimizni akamizni mashinasi. Metan ustanovka qilingan avtomashinaga akkumulyatorlar, yangi akkumulyatorlar taqilgan. Mana holatlari. Вообще hech qanday kamchilik yo'q. Salonni ham ko'rsatib o'tamiz batafsil. Muzika o'chirib turaylik. Muzika avtobusga kelib qoladi. Mana ki eshik avshifkalari. Hop, mana poliklari ham bor, linolium qilingan. Avtomashina barlari o'rnatilgan, audio sistema Pioneer magnitofon. Hop, probek probegi bu ana emas? O'zinikimi? O'ziniki. Probek 71.000. 71.000 kilometr masofani bosib o'tgan. Orqani ham. Hop, mana orqa eshik avshifkalari. Orqada ham poliklarimiz bor. Chiqol emas bu? Yo'q, chiqol emas. O'ziniki. Shumkasi yo'q-a? Yo'q, shumkasi qilinmagan. Mana yon tarafidan to'liq ko'rinish avtomashina. Orqasini ham bir ochib ko'raylik-da. Ochirasizmi? Mana yon taraflardan to'liq ko'rinishi. Sabr, sabr, anaqasi. Metani bor-a? Mana aka, metani bor, skotch metan. Zapaskasi ham bor-a? Bor, bor, zapaska ishlatilmagan. Zapaska ham ishlatilmagan, mana zapaskalar ham tushmagan umuman. Kraskasi qanday edi unaga? Kraskasi 15 bor. Ozroq 15 bor. Qolgan joyi toza. Narx qancha? Kelishamiz. 30 deyapmiz, kelishamiz. 30 million narx qo'yishadi, kelishib, kelishtirib berishadi. Varianti yo'q-a? Qarang, kelishamiz. Variantga ham kelishsa bo'ladi avtomashinani. Hop, nomerlaringizni berib qo'ying. 94 kodi bilan. 465. 465. 05 36. Mana Volga so'ragan obunachilarimiz uchun 1999 yilda ishlab chiqarilgan Volga avtomashinasi. Hop, mana motorlar holatlari. Metan ustanovka qilinganmi? Metan ustanovka qilingan. Mana reduktorlar. Motorlarda kamchiligi yo'q-a? Akkumulyatorlar holatlari yangi turibdi. Yangi akkumulyator hammasi. Balonlar, sanka diska balonlar nechilik balon bu? 19lik diska balonlar qo'yilgan ekan. Salonni bir ko'rib o'tsak. Salon mana eshik tavshifkalari. Bozorda bitta o'tiribdi mana, bitta kirgan ekan. Hop, bari ham o'zini barlari mana. Probek qaytarilgan bu. 27.000 ko'rsatib turibdi, demak qaytarilgan. Bugun yotadigan emas. Orqasini ko'ramiz. Orqa eshik avshifkalari. Orqada polik chiqol yo'q, polik bor. Shunga yo'q bunda. Mana yon tarafidan ko'rinishi. Olganmi zav qo'yilgani yo'q. Mana bardachalarda. Aha. Ochiladimi hozir? Yo'q, hozir ochilmaydi. Yo'q, hozir ochilmaydi. Metani bor-a? 100 talik metan. 100 talik metani bor. Zapas balonlari ham bormi? Yo'q, lekin zapaska. Zapaska bundan. Yo'q, bundan yo'q. Ha, zapaskasi bundan yo'q ekan avtomashina. Narx qancha bo'lyapti? 30 deyapmiz. 30 million. 30 million narx o'chib, 20 millionga berishmagan. 20 million tepasi bilan kelishsa bo'ladi. Variantiga kelishsa bo'ladimi? Varianti yo'q.
Aha, fakat naqdga kelsa bo'ladi. Qayerdagi? Sherobod. Sherobod tumani avtomashinasi. Nomerlaringiz bering aka. 97lik. 97 kodi bilan. 242. 242. 6691. 6691. Mana Jiguli VAZ 21 01 avtomashinasi. 1980-yilda ishlab chiqarilgan. Hop, motorlarni. Mana motorlari hammasi. O'zining motori? 06 silindrli. 06 silindrli motorlari qo'yilgan ekan. Korobka 5 talik Zadimos 06. Aha, Zadimos 5 talik. Hozir balonlarni ko'raylikda. Balonlar o'rtacha esa seni. Seni diskada. Mana salon eshik tavshukalari. Poliq qilinmagan, denonim qilingan. Hop. Barlari ham o'rnatilgan avtomashinaga. Magnitofonlari bor. Salonda qo'shimcha o'zgartirish yo'q, hammasi o'ziniki. Rodnoy. Motorlar kamchiligi bor? Shumkasi bor ekan hammasi. Buni shumka qilingan. Orqa eshik avshukalari, orqada manakay sedanlari. Bu o'zining sedanasimi bu? Yo, Mercedes-dan. Mercedes-dan. Yon tarafidan ko'rinishi. Orqa stop faralarini ko'rib turibsizlar. Orqada mana metan ustunasi qilingan. Choklari ham mast toza. Zapas balon bormi aka qo'shib beriladi? Zapas balon bor, benzin bak bor, qo'shib beriladi. Benzin bak, zapas balon hammasi qo'shib beriladi ekan. Narx qancha bo'lyapti aka? 20 million. 20 million narx qo'shib, varianti ham bormi? Varianti yo'q, narx. Aha, faqat naqdga kelsa bo'ladi. Qayerda aka? Denovda o'ziniki. Nomerlaringizni bering. 99 99 kodi bilan. 670 3370. Mana Jiguli so'ragan obunachilarimiz uchun 1987-yilda ishlab chiqarilgan VAZ 21 06 avtomashinasi. Hozir motorlar bilan tanishtirib o'tamiz. O'zining motorimi bor ekan? Hamma joy o'ziniki. Hamma joy o'ziniki. Aha, metan gaz ballonlari sinib qilingan, akkumulyatorlari yangi turibdi. Hammasi mana. Balon, saka diska ballonlar qo'yilgan mana. O, balon holatlari o'rtacha sostenada turibdi. Salonlarni ko'rib o'tamiz. Mana eshik avshukalari. Poliq ham bor, chihol qilinmagan. Audio sistemasi butlardan turibdi. Hammasi o'ziniki radnoy turibdi mana. Shunqasi qilinmagan. Orqa eshik avshukalari poliqlarimiz bor, chihol qilinmagan. Orqada tonirovka qilingan qora etilgan. Shumkasi yo'q, aytib o'tganimdek. Mana yon tarafidan to'liq ko'rinishi. Orqada metan gaz ballonlari ustanovka qilingan. Orqada pokrushka turibdi. Zaka diskalari ko'rinmayapti. Aka, narx qancha bo'lyapti? 26 deyapti. 26 mingdan narx qo'shyapti. Variantiga ham kelishsa bo'ladimi? Yo'q. Faqat narxga kelishsa bo'ladi, variant kelsa. Qayerdiki? Ha, Denovda o'zining avtomashinasi. Nomerlaringizni bering. 99 kodi bilan. 670 62 61. Mana Jiguli so'ragan obunachilarimiz uchun VAZ 21 01 avtomashinasi. Olo degan bolani mashinasi deyishyapti. 3 03 motorlar qo'yilgan. Seniga o'xshash. Metan gaz ballonlari bor. Balon holatlari o'rtacha sostenada turibdi. Salonni ko'ramiz. Salon eshik avshukalari, sedanlar o'zining sedanlari bor o'rnatilgan. Magnitofonlari o'rnatilgan boshqacha. Xo'p. Salonda qo'shimcha boshqa o'zgartirish qilmagan. Poliklarimiz ham bor. Sumkasi yo'q. Orqa eshik avshukalari barlar taqilgan, orqada ham polik kishlari bor. Chol yo'q. Mana yon tarafidan ko'rinishi. Orqasini ochib ko'ramiz. Orqada metan ustanovka qilingan zapas ballonlari ham joyiga turibdi. Ochib bering, ochib bering. Turasan ochib. Narx qancha bo'lyapti aka? 35 deyapmiz. 35 million narx qo'yishgan. Varianti ham bormi? Yo'q, variant yo'q. Varnaka kelsa bo'lmaydi. 70 nomerda ekan Qashqadaryo bu dokumentda general nomerlar. Denov shag'dan. Ha, shag'dan bo'ladi general nomerlar hammasi.
Nömerlerinizi ver. 510 02 02 rakamları. Mana shu yillardan so'ragan obunachilarimiz uchun Vaz Grabber 06 avtomashinasi 1990-yilda ishlab chiqarilgan. Saka diskalari bilan mana keyin balon holatini ko'rsatasiz. Saka diska balonlar o'rnatilgan. O'zini 03 motorlar deyshapti. Propan gaz balonlar ustunovka qilingan ekan. Ha, salonni ko'rsatib o'tamiz. Salon mana keyin Mercedes'lar qo'yilgan avtomashinaga barlar o'rnatilgan. Audio tizimini ko'rib turibsizlar. Audio tizimi mana ki, yaxshi udarlardan qo'yilgan mana ko'rib turibsiz salonda. Chatki holatda qo'yishdi salonlarni. Hozir eshiklar ham bittada yopiladi mana. Orqada ham mana poliklarimiz ham bor. Sizlar ham zo'r sendan qo'yilgan. Shumka qilingan. Orqasini biroz chorasmi aka? Mana orqasini ham ochib oldik, propan o'rnatilgan. Mana choq qismlarini ko'rib turibsizlar. Aka, narxi qancha bo'lyapti buni? 28. 28 ming narx qo'yishgan. Kam bor. Aha, variantiga kelishsa bo'ladimi? Yo, faqat naqdga kelishsa bo'ladi. Oxirgi savdosi qancha bo'lgan? Bo'ldimi savdo? Savdo bo'lgani. Hal savdo bo'lmagan. Nomerlaringizni bering. 99 kodi bilan. 670. 670. 16 66.